Buxoro shahridan, 5 mikrorayon territoriyasidan 6 qavatli g'ishtli domning 4 qavatidan 68 metr kvadrat bo'lgan kvartiramiz sotuvga chiqyapti. Tayyor kvartira, jihozlari bilan birga sotiladigan kvartiramiz. Eshiklari MDF eshiklardan. Kiraverishdagi birinchi xonamiz ko'rinishi. To'liq yevro ta'mirdan chiqqan kvartiramiz, обои bilan ta'mirlangan, потолок hamma yoqda gipsokarton bilan ko'rib qo'yib qo'yilgan, pardalar, jalyuzi qilingan, gilamchalar to'shab borilgan. Isitish tizimi двухконтурный котел orqali batareyalar qo'yilgan. Birinchi xonasini ko'rib o'tdik. Bu tomonda keyingi xonasi. Konditsionerlargacha o'rnatib qo'yilgan. Xonamizda аккуратный ta'mirdan chiqqan kvartirachamiz. To'g'rimizda санузел, o'ng tomonda oshxona qismi. Ориентиры, lokatsiyasi har tomonlama qulay bo'lgan dom bu, qadrli obunachilar. Devoriy atrof, oyoq taglari kafelchalar bilan ta'mirlab qo'yilgan, suvni bosimini yetkazib beradigan shimga moslamasi qo'yilgan. Плюс aristonlarcha o'rnatib qo'yganlar. Unitaz va раковина аккуратный holatda saqlangan. Bu tomonda oshxona qismi. Oshxonamiz ko'rinishi, кухонный mebel garniturasi, gaz plita вытяжка lari. Mana bu yoqdagi muzlatgichu стиралка sigacha hammasi qolar ekan, котёл lari. Mana shu ikki xona to'rtinchi qavatda joylashgan. Olti qavatli yangi g'ishtli domdagi domimiz kimga ma'qul kelgan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Manzil 5 mikrorayon, Orbita. Narxi 39 500 dollar. Kvadrati 68 kvadrat.